Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi mana ozgina ozgina bir partiya, xudo xohlasa, bitta obunachiga qo'ylar tozalari yetib keldi. Xudo xohlasa, narx bo'g'oz. Bugun hafta kuniga seshanba, 2025 yil 23 dekabr. Video съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'ondan chiqarib boramiz. Xudo xohlasa, bu qo'ylar, akalar, o'zimni qo'ylarim. Xudo xohlasa, narxini o'ta yengil qilib beramiz. Suyaklari ham o'ta kelishgan. Mana dumba, разрез, hamma yog'i joyida qo'ylar. Narx bo'g'oz variant, akalar. Xo'p, akalar, bular kecha yetib keldi, sinovdan o'tdi. Xudo xohlasa, aybi nuqsi yo'q. Olgan odam yana bir hafta sinab olishaveradi. Xudo xohlasa, tishlari ham yosh, 6 tishdan. Mana yuzboshlari ham. Xudo xohlasa, aybi nuqsi yo'q, sinovdan o'tgan. Bir hafta sinab olaveradi kim olsa ham. Bo'ylarini ham, xudo xohlasa, chiroyli qilib hozir o'lchab beramiz. Metrda bra. Mana dumbalarni qarang. Dumba, разрез, hamma yog'iga birorta osilgani yo'q qo'ydi. Uzoqroqdan ham beramiz. Qo'ylar xil narsa, akalar, ammo bitta obunachiga narxi arzon. Xudo xohlasa, bo'yini o'lchab beramiz. Qo'ychi. Mana yerdan qo'y. 90. 91, 92, 90. Narsa qo'ychi qoraga. Ana. 8 bu yon nechi bu? Bu yon 90. Ag'a qo'y. Bitta-bitta o'lchab beraylik. Qo'y. Jonivor. Mana. 85. Yerga tegib turibdi uchi. Bol ola ola 85 mi? Qo'y bunisiga ham. O'rtachasi shu. Yelkaga qo'y. 80 ekan, bol daringa qo'y. Bu ham 80 chiqaveradi xotirjam. 82. Mana, obunachilar. Bularni, akalar, bo'lish narxi 6,5 million so'mdan доставка ichida ketaveradi. Kanal yangi, akalar, bittada obuna bo'lib, laykni tirsillatib qo'yasizlar. Kanalni rivoji uchun. Xudo xohlasa, narxini arzonlatib, yo'lida qilib chiqarib beraveramiz. Mana undaqa tozalari keladi, xudo xohlasa. Mana rang boshlari ham o'ta kelishgan jonivorlar. Xudo xohlasa, akalar, narxi mana, xudo xohlasa, 6,5 milliondan chiqarib tanlab olishga, akalar, 6 million 700 dan tanlab olishaveradi. Mana bu. Arzon, qulay, chiroyli variant, akalar. Narx arzon, ser xaridor deydi, akalar, mana. Xudo xohlasa, kanalim rivoji uchun bittadan laykni urib qo'yinglar, akalar. Mana. Xudo xohlasa, akalar, mana oxirgi partiyamiz, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Xudo xohlasa, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Laykni bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, shunaqalardan hammamizga nasib qilsin. 100 bosh, 200 bosh. Nomerlarni qoldiramiz, qiziqqanlar aloqaga chiqaveramiz.